Mamlakatimizda xotin-qizlarning ijtimoiy faolligini oshirish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, kasb-hunarga jalb etish orqali bandligini ta'minlash, vatan taraqqiyoti va jamiyat hayotidagi o'rnini kuchaytirish borasidagi ishlar davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Shu munosabat bilan oilalarning barqaror bo'lishi, ayollar bandligini ta'minlashga doimiy e'tibor qaratilmoqda. Ichki ishlar vazirining o'rinbosari general-mayor Bekmurod Abdullayev tomonidan joriy yilning iyul oyida Andijon viloyatida o'tkazilgan tezkor yig'ilishda belgilangan topshiriqqa asosan ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlarini aniqlash va ularning bandligini ta'minlash bo'yicha maqsadli chora-tadbirlar belgilanib, bu borada bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tomonidan ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ish bilan band bo'lmagan oila a'zolarini bandligini ta'minlash, har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha kreditlar ajratish maqsadida barcha mustaqil boshqarma, bo'lim, Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlarining ro'yxatlari shakllantirilib, ular ishtirokida targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Tadbirlarda 500 ga yaqin xodimlarning ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlari ishtirok etdi. Hamda ular bilan mustahkam oiladagi xotin-qizlarning roli mavzusida psixologik treninglar tashkil etildi. Ular o'zlarining qiziqtirgan savollariga mutaxassislardan javob olishdi. Hozirgi kunda Mono markazga bosqichma-bosqich yo'llanmalar olishmoqda va ularning bir qismi hozirgi kunda o'qishlarini davom ettirmoqda. Ayni paytda o'qib sertifikatga ega bo'lgan xodimlarning oila a'zolari o'zlarining tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmoqda hamda mutaxassisligi bo'yicha xorijiy oliygohlarda o'z o'qishlarini davom ettirmoqda. Tashkil etilayotgan bu kabi tadbirlar oilalarda sog'lom muhitni shakllantirishga, ularga qo'shimcha daromad keltirish orqali moddiy holatini yaxshilashga va eng asosiysi oilalar mustahkamligini ta'minlashga xizmat qiladi.